Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan bugun uzoq vaqtdan beri so'ralayotgan mavzu 9-sinf darsligida mitoz mavzusini ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. Xo'p, mitoz nima? Mitoz bu somatik hujayralarning, ya'ni tana hujayralarining ko'payishi. Meiyoz esa bu jinsiy hujayralarning ko'payishi hisoblanadi. Biz mitozga to'xtalishdan oldin DNK va xromosoma to'plami haqida tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Keling, mana shu haqida gaplashamiz birinchi. Xo'p, xromosoma to'plami N harfi bilan ifoda etiladi, ya'ni organizmdagi xromosomalar to'plami. S harfi bilan esa bu DNK to'plami yoki xromatida to'plamlari ifoda etiladi. N to'plam bu gaploid degan ma'noni anglatsa, 2N bu diploid to'plam, ya'ni xromosomalar juft juft joylashdi degan ma'noni bildiradi. 4N esa tetraploid, ya'ni xromosomalar 4ta 4tadan juft hosil qilganligi ma'nosini anglatadi. Xo'p, bilamizki, xromosomalar bu DNKdan yoki bo'lmasa xromatidadan tashkil topgan deb ataymiz. Xo'p, mana e'tibor bering. Mana bu yerda biz bitta xromosomani ko'ryapmiz. Ushbu xromosomamiz tarkibida bu bitta xromosoma, mana bitta bel bog'i bor, sariq rangda ifoda etyapmiz. Bu bitta xromosoma, ya'ni bir N. İçinde ise bitta xromatida var, yani DNK var. Şunun için NS, yani bitta xromosoma bitta xromatidadan tashkil topgan. Biz bu toplamni aytamiz ki bir xromatidali gaploid toplam. Nega bir xromatidali? Qaytaraman, bitta xromosoma mana bu va bu xromosomaning ichida bitta xromatidasi bor, yani bitta S bor. Bir N'ga bir S to'g'ri kelyapti. Shuning uchun aytamiz ki bir xromatidali gaploid toplam deb. Endi navbatdagi holatga e'tibor bering. Bu yerda ham bitta xromosomani ko'rib turibsiz. Mana bitta belbog' bilan birikkan bitta yagona xromosoma, ya'ni N. Lekin ikkita xromatidadan tashkil topgan, ya'ni ikkita DNKdan tashkil topgan, ya'ni 2S. Ya'ni bir xromosoma, lekin ikki xromatidali. Ya'ni ikki xromatidali gaploid to'plam. Negaki gaploid deyapmiz? Chunki N holatda, ya'ni tog' holatda turibdi xromosomalar. Keyingi holatga e'tibor bering. İkkita xromosoma va bu xromosomalarning har birida alohidan xromatidasi bor, ya'ni har birida bittadan xromatidadan tashkil topgan. Ya'ni ikkita xromosomamiz, ya'ni 2N xromatidasi ham bitta bittadan, ya'ni 2N 2S. Ya'ni bir xromatidali diploid to'plam deb ataladi. Keyingi holat. Endi bu yerda ham ikkita xromosoma, lekin har bir xromosomada ikkitadan xromatida bor. Ya'ni 2N, ya'ni ikkita xromosoma 4S, chunki bu yerda har bir xromosomada ikkitadan xromatida bor 4S. Ya'ni 2 xromatidali diploid to'plam. Nega diploid to'plam? Chunki sababi 2N holatda xromosomalar juft holatda turibdi. Keyingi holat. 4ta xromosoma bor, ya'ni 4N. Va har birida bittadan xromatida bor, ya'ni 4S, 4N, 4S. Bir xromatidali tetraploid to'plam. 4N, 4S. Bir xromatidali tetraploid to'plam. Demak, xromosoma va DNK to'plam mana shunday ifoda etiladi. 5 sekundlik qisqa pauza. Do'stlar, bizning videolarimizni kuzatib borayotgan kuzatuvchilarimiz ichida bor yo'q 18%ginasi obunachilarimiz ekan. Qolgan foydasi obuna bo'lmasdan kuzatmoqda. Sizlardan iltimos, siz ham bizning kanalimizga obuna bo'ling va kanalimizning rivojlanishiga va videolarni ko'pchilik yetib borish uchun o'zingizning manfaatli bo'lgan hissangizni qo'shing. Endi sizlar bilan mitozni boshlaymiz. Mitoz bu somatik hujayralarning ko'payishi bo'lib, demak u G1, S, G2 va mitoz fazalaridan iboratdir. G1, S va G2 davrlar interfaza deb atalib, bu hujayraning mitoz bo'linishigacha tayyorgarlik bo'lgan davrlar hisoblanadi. Demak, G1, S, G2 davrlar bu interfaza tayyorgarlik bo'lib, mitoz esa bu hujayraning rostmana haqiqatdan bo'linishidir. Demak, interfazaning G1 fazasi. G1 davrida hujayra jadal o'sadi. O'zida ozuqa modda to'playdi. Oqsil va erinka faolligi ortadi. DNK sintezida ishtirok etadigan fermentlarning faoliyati ham ortadi. Mana e'tibor bering, hujayramizga bitta hujayra markazi bor, mana. Hujayra markazi bitta. E'tibor bering, ikkita sentriolni tashkil topgan bitta markaz. Mana yadro qobig'i bor, yadrochaya ham bor va xromosomalarni qarang.
Har birida bittadan xromatidasi bor. Ya'ni bu yerda to'plam 2n 2s. Ya'ni bir xromatidali diploid to'plamda turibdi xromosomalar. Endi undan keyin G1 davridan keyin sintez fazasi boshlanadi. Bu yerda esa e'tibor bering hujayra markaziga. Mana undan oldingi holatga qarang. Mana hujayra markazi bittaya G1 davrida. Endi sintez davriga o'tganda qarang, hujayra markazi ikkita bo'ldi. İkide merkez bu dörtte sentriyol edigen. Ve kromosomalar ham sonu özgürmegen halette DNK'lar aşadı. Yani kromosoma 2N idi, 2N ligeçe özgürmeydi. DNK 2S idi, endi 4S boladı. Yani DNK'lar sintezlenedi, DNK 2S aşardı. Demek sintez davrı nega sintez değildi? Sebabı bu yüzyılda DNK 2S aşdı. Yani DNK sintezlendi ve hujayra markazi ham 2 hissa ochdi. Shuning uchun bu davrni biz sintez davri deb ataymiz. Endi navbatdagi davr bu G2 davri bo'lib, barcha jarayonlar o'z nihoyasiga yetadi. Bu yerda ham to'plam 2N 4S, ya'niki 2 xromatidali diploid to'plam bo'ladi. Mana shu bilan interfaza, ya'ni bo'linishgacha tayyorgarliklar nihoyasiga yetib, endi navbat mitoz boshlanadi. Mitoz bu 4 ta ketma-ket faza. Profaza, metafaza, anafaza va telofazadan iborat bo'ladi. Birinchisi profaza. Xo'p, demak profaza. Profaza bu demak, bu yerda qanday jarayonlar kuzatiladi? E'tibor qarating, bu profazadan oldin, ya'ni G2 dagi holat edi. Endi profazaga o'tgandan keyin hujayrada qanday o'zgarish bo'ldi? Nimani sezdingiz? Ha, to'ppa-to'g'ri, bu yerda ikkita hujayra markazi bir-biridan ajralib qutblarga tomon tarqalmoqda. Doğru, demek hujayra markazları kutuplarga tarqalyapti ve ularning ortasida mitotik ip, yani axromatin ipler paydo bo'lmoqda. Yani ondan tashqari e'tibor qarating, bu yerda xromosomalarni tashkil qilgan DNKlar G2 davrida tartibsiz, ikki o'xshab turgan bo'lsa, endi profazaga o'tgandan keyin mana bu ipsimon DNKlar spirallashib, kalta, yo'g'on bo'ldi. Mana sizga bir misol aytaman. Oddiy ipni tasavvur qiling. U tartibsiz bo'lib turibdi. Uni biron bir narsaga, silindrga o'radingiz, u tartibli, kalta va yo'g'on holatga keladi. Ya'niki, DNK ipsimon bo'lib turgan edi, u endi tartibli holatga, ya'ni o'ralib, spirallashib tartibli holatga keladi va bitta belbog' bilan ikkita xromatida birlashib turgan bo'ladi. Xo'p. Undan keyinchi va bu yerda e'tibor qarating, ikkita hujayra markazi, ya'ni sentriollar qutblarga tarqaldi. Yadro qobig'i yo'qolib ketdi profazaning yakunida. Xo'p, yadro chay ham yo'q. Yadro shosining yopishqoqligi kamaydi. Demak, qaysi hodisalar kuzatildi? Yadro kattalashdi. Yadro shosining yopishqoqligi kamaydi. Xromosomalar spirallashdi va kalta, yo'g'on holatga kelib, mikroskopda ko'rina boshladi. Ungacha ko'rinmas edi. Xo'p, yadro qobig'i va yadro chay ham yo'qoldi va ikkita sentrola hujayra qutbi tomon tarqaldi va ularning mitotik iplari shakllana boshladi va xromosomalar, e'tibor bering, sitoplazmada erkin va betartib joylashgan va har birta xromosomaning ikkitadan xromatidasi bor. Ya'ni to'plam bu yerda 2N 4S. Ya'ni 2 xromatidali diploid to'plam ko'rinishda bo'ladi. Endi navbatdagi faza metafaza boshlanadi. Metafazaga e'tibor qarating. Xromosomalar bir tekis, bir qatorda hujayraning markazida, ya'ni ekvator tekisligida joylashib turibdi va bu xromosomalarning belbog'iga, ya'ni sentromerasiga bo'linish urchug'ining iplari, mitotik ip yoki axromatin iplar kelib birlashgan va bu mitotik iplar xromosomalarni ekvator tekisligida tortib, bir tekis ushlab turibdi. Demak, metafazada qaysi hodisalar kuzatiladi? Bu yerda xromosomalar spirallash yana ham davom etadi va yana ham kalta, ixcham holatda bo'lib, mikroskopda eng yaxshi ko'rinadigan fazaga yetib keladi. Xromosomalar ekvator tekisligida harakatlanib, mana shu ekvator tekisligida bir qator bo'lib joylashadi va ularning orasida masofalar bir xil bo'ladi. Va bo'linish urchug'ining iplari to'liq shakllanib, xromosomalarning sentromerasiga birikadi va bitta belbog'ga ikkitadan sentromera birikkan bo'ladi. Demak, metafazada xromosomalar bir tekis bo'lib joylashdi. Navbatdagi faza, demak, anafaza. Anafaza davri. Bu yerda qanday hodisa kuzatiladi? E'tibor bering, bitta xromosoma tarkibida ikkita xromatida bor edi. Ya'ni bitta N ning ichida ikkita S bor edi. Bitta xromosoma
ikkita xromatida tashkil qilayotgan edi. Endi mana shu xromatidalar bir-biridan ajraldi. Mana e'tibor qarating, xromatidalar ikkita xromatida bit to'p turgan edi. Endi ular bir-biridan ajraldi va alohida xromosomaga aylandi. Bunga sabab bo'linish urchog'ining iplari xromatidalarni ikkita qutbga tomon tortdi va natijada xromatidalar bir-biridan uzilib ajralib ketdi va endi bu xromatidalarning har biri mustaqil xromosomalarga aylanadi. Ya'ni bu yerda to'plam oldin 2n edi. 2n 4s bo'lsa, endi 4n 4s bo'ladi. Sababi 4 ta xromatida 2 ta xromosoma bo'lib turgan edi. Endi bu 4 ta xromatidan har biri alohida xromosomaga aylanadi. Shuning uchun 2n emas, 4n bo'ladi. Demak, bu yerda to'plam o'zgardi. Bir xromatidali tetraploid to'plamga almashganligini ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi yakuniy faza telofaza, ya'ni tananing hosil bo'lishi. Bu yerda ikkita hodisa. Birinchisi yadroning hosil bo'lishi, yadro qobig'ining hosil bolishi, karyogenez va sitoplazmaning qayta shakllanishi sitogenez bo'ladi. E'tibor qarating, oldin to'plam 4n 4s edi. Endiki ikkita hujayraga teng bo'lib berganimizda 2n 2s holatga, ya'ni dastlabki holatga qaytadi. Bir xromatidali diploid holatga qaytadi. Bu yerda yadro qobig'i va sitoplazmaning qobig'i hujayradagi fosfoproteinlardan, fosfolipidlardan va oqsil bo'laklaridan sintezlanadi va birinchi yadro qobig'i hosil bo'ladi, keyin yadrocha hosil bo'ladi, keyin sitoplazma hosil bo'ladi va hujayralar mana shu tartibda bo'linadi. Demak, mitoz mana shu 4 ta fazani, ya'ni profaza, metafaza, anafaza va telofazani o'z ichiga oladi. Telofazaning oxirida sitoplazmaning ikkiga bo'linishi o'simliklarda va hayvonlarda har xil ko'rinishda kechadi. Hayvonlarda sitoplazma ikki tomonga tortilib, o'rtada botiqlik paydo bo'ladi va botiqlik bo'yicha bo'linadi. O'simliklarda esa sitoplazmaning o'rtasida to'siq paydo bo'lib, mana shu to'siq bo'yicha bo'linadi. Buning sababi nimada? Hayvonlarda hujayra membranasi yupqa bo'lib, cho'zilish xususiyatiga ega va botiqlik paydo bo'lib bo'linsa, o'simliklarda membrananing tashqarisida qo'shimcha qobiq bor. Va bu qobiqlar bo'linishga, ya'ni bo'linishda botiqlik hosil bo'lishiga yo'l qo'ymaydi va natijada o'rtada to'siq paydo bo'ladi va hujayra mana shu to'siq bo'ylab sitoplazmasi teng ikkiga ajraladi. Demak, o'simliklarda va hayvonlarda mana shunday farqli xususiyatlarga ega. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana yana bitta video darsligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu video sizlar uchun foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, uni yaqinlaringizga ulashing. Jamoamizning ozona mehnatlarini qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing. Fikr mulohazalaringizni va navbatdagi videolar qaysi mavzuda bo'lishini xohlashingizni izohlarda yozib qoldiring. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.